tinch va osoyishta hayotning qadriga yetish, ahillik va birdamlik elatlar orasida o'zaro hurmat va hamjihatlik naqadar bebaho boylik ekanligini ulug'lashi bilan Navruz bayrami bugungi davr qarashlariga g'oyat hamohangdir. Bu Markaziy Osiyo mamlakatlari, jumladan Qozog'istonda o'tkazilgan Navruz shodiyonlarida ham aks etdi. Tantanalarda dasturxonlarga bayram taomlari tortildi. Qozoq milliy taomlari bilan birga bu yerda osh tortildi. Oqinlarning aytishuvlari, xalq og'zaki ijodiyoti namunalari ohanglari yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Garchi Qozog'istonda hozir ob-havo biroz salqinroq bo'lsa-da, bayram shukuhi barchaga ko'tarinkilik baxsh etdi. Bu yerda o'tkazilgan Navruz shodiyonalarining yana bir ahamiyatli tomoni unda martlik, jasurlikni namoyish qiluvchi sport o'yinlariga azaldan keng o'rin berilgan. Bunga kelib mazkur an'analar takomillashdi. Kurash, tosh ko'tarish, arqon uchish, o'nlab musobaqalar aynan Navruz kuni o'tkaziladi. San'atkorlarning ochiq sahnadagi chiqishlarida bahor va Navruz mavzusi go'zal satrlarda tarannum etildi. Qadim shodiyonalar odamlarni hamisha ezgulik va birdamlikka chorlab kelgan.